Ha, avtomat ekan bu. Bir motorli avtomat. Mana mana shunaqa oldingiz, necha yil dedingiz uzun? 12. Ha, necha pul so'rayapsiz? 5600 so'rayapman. 5600. Yurgan. Mana kapotini ustiga sepilgan ekan, ichiga umuman o'tmagan deyaptilar. 156 ming yurgan aytganimda. Kraska boshqa chiqadi-da yo'q. Qo'shnani holati mana bu yurgani, mana yaqinda o'zim oldim-da. Xullas kalom bu 2015 yil 126 ming yurgan kraskasi qanaqa? Kapot ekranda bor. Orqa eshik kalinka petno. Orqa eshik kalinka petno dedingiz, kapotda. Saka diskida premium 250-300 dollar atrofida turadigan diski bo'lsa, diski deyiladi. Mashinani navorot holatlari bor. Fara qo'yilgan. Pisochni fara deyiladi bu, matbuli. Difuzor. AMG difuzor. Mashinani navoroti. Xo'p. Yangi morda qo'yilgan, yangi mordagi daji nikkel oblitsovkalar qo'yilgan. Mashinaga yangi beriladi, berilmaydi? Berilmaydi. Berilmaydi. Afarmilena narxi. Keyingi mashinamizda qizil rangli Spark 2020-21 yil 21 shunda salondan chiqqana bu. Oga qaldi. O'tib ketib qoldilar. Elegant. Ha, mana. Bir motorli Spark. Yili 2012 yil, gaz metani bor, 3-chi pakallendi. Konteyneri bor. Hisobga olamiz ayol. Assalomu alaykum, hurmatlilar, qalaysizlar, charchamayapsizlarmi? Yana bizni bozordan bizni xudo xolisi ishlarimizni tugatib oldik. Bu yoqqa videolarni uzmaymiz. Xo'p, Nexus 2larning videosi bo'ldi, Damas Labo'larning videosi bo'ldi, Narvoda Gazellarning videosi bo'lgan. Endi hozir Sparkli, keyin Nexus 3lar va davom etamiz. Xudo xolisi bugun epikalarga abizatsiyani qilmasam bo'lmaydi, uyat bo'lib ketdi to'g'risi. Ancha oldin mendan iltimos qilishgandi. Xullasi kalom Sparklarni ko'rsataman. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. O'tkazayotgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Tak, Spark. Men o'zim Spark oldim, aytmoqchi, Gentra'ni sotdim-da, bitta Lacetti bilan bitta Spark oldim. O'sha ma'lumot o'rnida aytib ketaman. 2010 yil 200 ming yurgan bir qo'l egasidan Spark sotib oldim. Avtomat korobka. Pozitsiyasini bilmayman, lekin avtomat. Bir motor dedim. Shunaqa avtomatini oldim. 4500ga oldim. Olib, o'sha afarmlarni qildim. Iman tipda mana mana Spark sotildi hozir. 4300ga sotildi. Bu birinchi pozitsiya mexanika. 1000 pozitsiyasini bilmayman. Lekin mexanikada bu. Xullas, tamam. Bu 4300ga sotildi. Mexanikasi. 2012 buning yili. Men olgan mashinam kraskasi yo'q edi, pashti. Pashti deyotganim bir qarich bor ekan, boshqa joyda yo'q ekan. O'zi olgan insonim agar meni ko'rayotgan bo'lsa, kattakon rahmat. Zo'r odam ekanlar, nuqta berilgulgacha ayblarigacha yetib sotdilar. Xullas, kalom davom etamiz. Ko'rsatishga harakat qilaman. Ey, bugun bitta o'zim emasman, ikki kishimiz. Hozir ukam mana bitta Yabichnik deb mashinani o'tdi. Mana mana rangini ko'rasizmi? Ochib o'shtiring. Mana Spark, Hamilton dedimi? O'z ko'rsanglar, video qo'yapti. Xullas, kalom ukam bilanmi? Bola yaxshi, men xursandman bu boladan. Ancha ana qo'yapti, qiziqyapti, ishlayapti. Men bozorga 4 ta odam olib keldim. Uncha-munchasi, "Ha, bo'ldi, oke, bosamiz, qilamiz" deydilar, lekin mana bu yoqqa kelganda makillab qo'yatdi, lekin bu ishlayapti, men. Xudoga shukr. Odam olishim kerak, yordam chiqarishim kerak, 2 kishi bo'lishimiz kerak dedim. Mana 2 kishi ham bo'ldi hisob. Xo'p, gap ko'paytirmaymiz, ko'proq gapiravergan bo'lsam uzr, davom etamiz. Xo'p, men ham navorotidan boshlayotganman, nasib qilgani shunaqa ekan. Ayod ukam ham shunaqa chiroyli navorotida hozir ko'rsatgandi. Kraska toza deb yozilgan, ko'rinayotgan bo'lsa, rodnoy deb yozilgan. 15 ming yurgan ekan. 2020 yil. 90lik 955 1125. Rodnoy shunaqa Matvide bu, aka. Na, zakas. To'g'ri. Mashinaning rangi ko'rib turibsizlar, matvi bu qilingan, zakasga chiqarilgan. O'zi salonga ham nimaga qilsanglar, etsanglar qilib beribdi. Bu qimmatroq, chem qoradan ko'ra qimmatroq bu rang. 5 millionni farq beribdi Gentra da. Buni ham mana shunaqa bo'lsa kerak. Bak, balonning razmeri. Balonning razmeri mashinada mana 16 ekan.
16 ikən maşının içini bitti. O avtomat ekan maşının. Avtomat ekan, kojinni chixol qo'yilgan ekan maşınıdır. Muhalatı, avtomat. Deyim, ben karazeri. Ben hazır gükkem zor çünedi bu. Mikrofonluğum, ben doğrusu bilmiyim ben. Lekin karazeri, kımmet mikrofonluğum bile bu. Modelini bilmiyim ben. Mali bu rulü turdu. Maşında da hemen malumatı var. Fakat narkı nasıl bir oldu? Narkı neşe bildi? Biz hafta huzurlu istedin çıkardı. 9300 soru. Narkı 9300 soru alı attı. Pazar narkı kıldı bu. Narkı koca 8800. Ha, bir kırışta alını 8800 gibi görmekensiz. Bir kırışta alını 8800 gibi görülmekten. Telefon numaralarını korsattım. Maşında kız ubası korasılı. Bismillah. Kengi siparkimizi yılın içi? 2015 yıl birinci paysi bu. Aynaları hemen akalıyım. Mekanik. Hullas kalam. 2015 yıl kraskası bu. Kraske 10 taraf eşikede var. Ona udar yemen yani. 10 taraf. Eşitiyle benim için pasajır reisinde eşikede kırılgen üstüge kraske kalınge. Prabegi? 106 bin. 106 bin yürgen. Benzin maşını. Benzin. Narkı neş bul? 5 bin. Narkı 5 bin. Bazar narkı kaldı mı? Tor yarım gibi verilmeyken. 5000 takalgen narkı ikeniz neşti. Şunarlı. Telefon numarız? 917-66-99. Telefonları 99'li 617-66-99. Doğru. Evet, sağ olayım. Ben maşinanın içini bitti korsatam. Bu çünkü kızı. Ben maşinanın içi. Etkenimde mekanik içileri. Narkı 5000'li attılı. 2000'li yıldır da kellemem. Bakıl gaplarını miyemge saklan etkimiymendi. Çünkü miyemge toldurup koygum kemiydi. Kereliğin arsalarını saklan etkimiydi. Dajurlarını mümkün saklan etkimesliği hareket kılama. Çünkü miye toldurup kası ki kereliğin malumatını kırmaya kalı. Hop, devam etmemiz. Kengi siparkimizi 2012 yıl 160 bin yürgen benzinde metanıyor. Kraskası? Top toz. Kraskası top toz. Haa, avtomat eken bu. Bir motorlu avtomat. Ben maşına kadar aldım da, neşe çildiriz uzun? 12. Neşe bir soru var? 5600 soru aldım. 5600, ha. Geliştir verin. Geliştir verin. Maşına kadar hemen o geldim ha. Fakat bu 12 iken, benimki 17. Benim bu diskesi, bu radno oturup duyken, ben de insanlar, az gene özgürtürüşle var idi. İyi bu tınlık durup duydu, ben de insanlar mutlaşıp o geldim. Maşına doğrusu, kop turgen egen kıyaştı, başka da. Ben de maşına içini korsattım o. Kraskası yok ki, çıkardı da top tozu iken. Bazar nar kıldım, o kubun ki bu nersi diştim. Verme geliniz bölünüm. 5200 gibi verilmeyen. Abi, 5200 gibi verilmeyen. Telefon numarız? 98. Telefonları 98'li? 123. 45-08. 45-08. Valla ki. Selamun aleyküm, ben Spark'tan bize kaldım. Spark Bazar. Spark qator desa ham bo'ladi. Men hozir bitta juda bir qiziq Spark ko'rib qoldim. Buni videoga olmasdan, narxini aytmasdan o'tib keta olmadim. To'g'risini aytsam, mashinaning rangini ko'rib turganingizda xameleon rangi. Xameleon, bunaqa rang zavoddan chiqmagan, lekin juda yaxshi sepilgan. Juda chiroyli sepilgan. Mashina 15 diskka diskida, premium 250-300 dollar atrofida turadigan diskka bo'lsa, diskka deyiladi. Mashinani navorot holatlari bor. Fara qo'yilgan, pisochni fara deyiladi bu, matbulak. Difuzor. AMG difuzor qo'yilgan. Endi bu narsaga, bu narsalar juda bir-biriga mos tushgan. Xo'p. Mashinaning o'zi egasining aytishi bo'yicha rangi cho'qqo bo'lgan. Bu faqat qiziqish uchun o'zlari xohlagan. Okay, ichini ochib ko'rsa bo'ladimi? O'zlar xohlaganlar uchun sip almashtirgan ekanlar. Salonini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Spark saloni. Endi saloni shu salon. Probegimiz 75384 km. 4-inch pakalini gazi bor. Sedena abagrev. 2019 yılda chiqotdi hozir buni. Pozitsiya shunaqa sedena abagrev. Faqat korobkasi mexanika. Avtomat emas. Shuni sana hisobga olamiz. Tak.
Mercedes deflektorla koyulgan. Alicantaro koyulgan. Barkning sifati yaxshi. Alicantaro chihol taqilgan. Ortiqcha narsa ko'rinadi mashinaning ichida. Bar. Mashinaning shunkasi bormi? Polni. Polni shunga qilingan mashina. E'tibor beramiz shu taraflariga. Xo'p, metangaz. 4-inch pakalini 65 talli. 4-inch pakalinami degasi? Tur, italyanskiy oborudina deb turibdi. Ancha nemetskiydan. Gaz balon qanaqa gaz balon? Nemetskiy? Ha, turetskiy, yarim turga, 4-inch pakalini. Xo'p, yep yangi gaz balon. Okey, narxi qanaqa buni? 6800 so'rashyapti. Nech pul qilib berasiz? Nech pul qilishdi, yo'q qilishmadi? 6000 qilib turishdi. 6000 qilib turishdi. Nech pul mo'ljal sotish okey. Endi mo'ljalga yetilmagan, o'zimiz qo'shilsa beraman. Oldidan tepasiga gaplashsa bo'ladi. Xo'p. Telefon nomeringiz? 90. 551 0805. 0805. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Paketda mashina sotilmadi. Rangiga baribir bitta e'tibor beramiz. Bu juda bir Men boya mashinani oldan o'tib ketyotdim. Faqat bizni Sparkni olmoqchi emas edi. Lekin men okamlarga aytdim, "Okey, Sparkni olinglar. Spark qarang turishini. Mana mana shu Xudo xolisi bir необычный bo'ladi" degan fikrni aytdim. Haqiqatan ham Menga yoqdi, sizlarga qanaqa? Komentariyada o'zingizning fikringizni qoldirasizlar. O'zimar nima qilish kerak? Rahmat. Okey, bozoringizdan bir. Mana keyingi mashinamiz. Tak, 2014-yilgi. Spark pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Mashinani rangi stalnoy deyiladi. Qacha mana salonini ko'rsatib o'taman sizlarga. Mashinaning saloni yaxshi. Probegini buni 146 000 dedilar. 146 000 probeg. Mashinaning turishi yaxshi. Bunga shoh qo'yilganmi yo bo'lganmi? Shoh qo'yilgan. Suv o'tkazmaydi. Suv o'tkazmaydi, shoh qo'yilgan. Qatida kraskasi I5000li. Kapotda juda bor, ikkita eshigi bor. Kapot uchida petnosi bor ekan. Keyin ikkita eshik qaysi taraf? Mana shu taraf. Menimcha qirilgan perexodga sepilgan ikkinchi eshigi. Ichiga o'tmagan. Perexodga qaysi zurga sepiladi? Nega desanglar, baribir bu rang pudrali bo'ladi. Shuni hisobga perexodga sepiladi, keyin yonidagi detalga baribirga shuni hisobga olinglar. Mashinani navoroti. Xo'p. Yangi morda qo'yilgan, yangi mordagi daji nikkel oblitsovka la qo'yilgan. Mashina yangi beriladi, berilmaydi? Berilmaydi. Berilmaydi. Afar bilinglar, narxi. 4500 so'raymiz. Xo'p, 5200 so'rashyapti. Bozor qiyanlar. 5000. 5000 qilishdi, 5000 ga berilmadi. 5000 ga berasiz. 5000 berasizlar mutlaqo. Mo'ljallari yusin qo'ysanglar, gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 97-li 145 72 97-li 72 Xo'p. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Bismillah, mana yo'q, sizni olmayman aka, o'zim ham olmayman videoga. Mana keyingi mashinamizda qizil rangli Spark 2020-21 yil 21 shunda salondan chiqqan bu. Oke qaldi. Oke ketib qoldilar. Elegant plus, plus 10000 km yurgan. Mashinaning holati ko'rsatib o'taman sizlarga. Sal nam yo'q torroqligi. Oke uzr. Sal zo'rodan olib ko'rsataman sizlarga. Mashina sosiyasi juda ideal. Idealga ideal mashina. Idealga tortadi demoqchi edim, lekin idealga tortmaydi. Okey, hozir okam shotdilar, hozir boshqatda durdilar, hozir kesildilar. Menga ham kerakli, narxini aytmasam ketib yordilar. Mana mashinaning qisqacha sizlarga obzori. Salonni bitta olamiz. Salonida. Xo'p. Nikkel qo'yilgan. Rullarida knopkasi, nega siz to'r avtomat elegant plusda shunaqa
Daha bunda kruz kontrolleri var ya. Avtomat, bıçak. Hop, poliki yok. Sidena abagrevleri var. Hop. Maşını yenge bu. Haydalmaya gel, bana çıkereyim yok bir gelle. Haydamadılar yok benimce. Kapıya yok bir maşınlarım değil mi? Öyle de. Hop. Sizdeki bir hareket kalacakken. Maşını cüde yakış faaliyette. Telefon numaralarını yazı oluydu. 90'lı. 963 0606. Tak, şimdi oki narxi buni qanaqa? Buni narxini hali aytmadim. Mana oka bilan endi topdim. Narxi 9000 so'rayaptilar. Bozor narxi qildimi? 8.5 qildi, bermadilar. Sizlar 8.5 dan tepa narx bo'lsa, gaplashsa bo'ladi. Mashina juda yaxshi holatda ekan, u undan haydalmagan ham. Xo'p. Mana keyingi Sparkimiz tak, zilfin rang. Qiziqqanlar bor mana shunaqa rangdagi yoqadi. Masalan, menda ham zilfin rang. Adamlarda olib berganman. Spark 2-chi pozitsiya 18-yil tex pasport ekan, lekin 19 kuzov bor. Kuzov 19 ekan, 37 ming yurgan. Nomerlari 784 0444. Kraskasi toza. Bitta mashinani sizlarga ko'rsatib o'taman. Xo'p. Mashina holati juda yaxshi. Menimcha faqat ishga uyga haydalgan. Balonlari ham taqilgan ekan, походу yaxshi balonlar qo'yilgan. Okey, ichini unda ko'rsatsam bo'ladimi? Xo'p, ichini ko'rsatamiz. Poliki bor, ortiqcha narsasi yo'q. Mashina o'zi mana shunaqa bo'lgani yaxshi. Bir tomondan ko'pchilikki yoqadi bunaqa narsa. Ortiqcha narsasi yo'q degan narsa yoqadi. Xo'p. Tablosi yangicha. Hisobga olamiz, probegini bitta mashinadan ham ko'rsatamiz. Tak 37341 km bo'pti. Mashinamiz benzinda. Xo'p. Okey, narxini nech pul dedingiz? 6400. Narxini 6400 so'rayaptilar. Bozor narxi qilgan bo'lsa kerak, nech pul qildi? 6300 qildi. 6300 qildi, 6300 beramiz. 6400 berib yubora degan narxingiz, to'g'rimi? 6300 beramiz. Endi uje 6300 ga beraman deyaptilar. Gaplashsa bo'ladi. Agar yaxshi bo'lsa telefon qilinglar. Mana telefon nomerlari. Ikkalasi ham ishlaydigan nomer. To'g'rimi? Mashina shunkasi bor, yo'q. Mejigar pulti bor ekan. Zapaskasi tushmagan. Balonlari juda yaxshi, 14 ekan-a. 14 shiroki taqilgan. Shiroki taqish kerak o'zi, Sparkga zo'r yuradi. Xo'p, rahmat. Keyingi Sparkimiz 2011 yil, mashina toza deyaptilar. Mashina lekin toza. Pozitsiyasi. Okey, pozitsiyasi ne? Qanaqa pozitsiya? İkinci pozitsiya ekan. Kondisionerlari bor. Mashinani probegi. Hop. Probegi qanaqa edi, okey? 290 000 probeg. Mashina yaxshi holatda, lekin 290 000 probeg bo'lishiga qaramasdan. Halol probeg, okey? O'ziniki. Mashina toza. Menimcha bir qo'lli mashina bu. Nega siz nomerlari ham uje xiralashganda u konkret 10 yil turgan mashinaga o'xshaydi, yurgan mashinaga o'xshaydi bitta odamda. Xo'p. Nomeringiz? 98-li. 123 50-02. Narxi 5200. Bozor narxi qildimi? 4700 ga bermadilar. Sizlar 4700 dan tepaga gaplashsa bo'ladi. Xo'p, bemalol telefon qilasizlar. 2011 yilgi motor 1. Shuni hisobga olinglar. Kondisionerlari bor. Nima deysiz? Stalnoy ham bor ekan. Hozir 1 sekund motor bitta ko'rsatib o'ting. Bir motor qanaqa bo'ladi deb kommentariy yozishadi-yu. Mana bir motor mana mana shunaqa bo'ladi. Xo'p. Okanmi yana bitta Sparklari bor ekan. Bu yili qanaqa buni? Bu ham 2011 ekan. 196 ming yurgan 2011 tozami? Bitta mashina. Eshikda qattadir kichkina betnosi bor. Past tomonda deyaptilar. Ну, atak bu narsa ham ko'rinmayapti. U detalni kichkina narsaligi bilinib turibdi. Balonlar 15 qo'yilgan, mashina holati yaxshi. Tayyor mashina, Magicar pulti bor, 15. Spark qaraydigan odam o'zi 15 ham qo'ygisi keladi ko'pincha.
Maşina balonroq ko'rinadi. Hop, bitta mashinani to'liqroq ko'rsatamiz. Bu ham Gendaverniskiy beriladi, Yesichoga. Bu ham Gendaverniskiy beriladi. Hop. Buni ham salonini ko'rsatib ko'rsataymiz. Tak, polik. Boshqa hech narsa yo'q. Yaxshi haydalgan mashina. Oke, probegi halol bunu. Tak, bu bagajni mana bu yerdan ochilmaydi, salondan ochiladi. Bular iloji bo'lsa ochib yorsak bo'ladi. Gaz qo'yishmagan, qo'yishi ham xohlashmagan bunga. Akkuratni, mashina juda akkuratni, juda toza, yaxshi holatda turibdi lekin. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Oke, telefon nomeringiz mana shumi? Ha, bo'ldi, 123. Hozirgi aytgan nomeringizga telefon qilaverasizlar bunga ham. Xo'p. Shu tomonga ham quyosh tushyapti. Zal bundoqroq qilish kerak. Ha, mana. Bir motorli Spark. Yili 2012-yil, gaz metani bor, 3-chi pakanli endi. Konteyneri bor. Hisob qilamiz, ayol kishiligi juda yaxshi mashina. Nega desanglar, mashina jam unaqa tez yürümeydi, radarlarga tushish ehtimoli yo'q. Isegan bo'ladi. Tak, salon. Salon qismimiz edi. Avtomat korobka. Tak, rul. Knopkali. Yaxshi narsa mana shu narsa. Knopka o'zi ko'pchilik rulni almashtirish sababi magnitofonni ishlatishga almashtiradi o'zini. Magnitofonni knopkada boshqarib ketsam deyshadi. Sparklan ko'pida o'zida mashinada bo'ladi. Bu degani almashtirish shart emas. Probegini halol deyishdi. Xudo xolisibdi. Qani zamok ochib ko'ramiz. 221300 km uzr, 221300 km yurgan ekan. Yaxshi mashinaning holati. O'zi menimcha ayol kishi haydaganga o'xshaydi ham dashi bu. Bu 2 yevroga ham o'xshayapti. Ha, 2 yevro mana. Dashi bunda mana bu yerda ko'taradigan bor. Mana gaz balon. Yaxshi. Holat yomon emas. Oke. Narxini eto. Narx qanaqa edi, oke buni? 5600 so'raman. 5600 so'rashyapti. Bozor narxi qanaqami? Bozor narxi qanaqa? Bozor 5200. 5200 qilinmoqdi. 5200 dan tepasiga gaplashiladi. Tak, telefon nomeri yozib olamiz. 97-722-0404. Telefon qilsak bo'ladi bemalol. Kraskasi tozami do'ki? Ha? Kraskasi ikkita joyda. Ikkita detalni, ha? Petnomi? Eshikdan? Eshik bilan nari oldi kalenka. Ha, kalenkada bo'lib turadigan narsa Sparkda o'zi. Xo'p. Jo unaqa strashniy dori yo'q. Yana tak, mana keyingi Sparkim cho'tamanga rasa avtomatda uchrayapti. Nega desanglar, avtomat hozirgi kunda juda yaxshi. 18-yilgi 2018-yilgi 89000 probeg, 1.5 kraskasi top toza Spark. Nomer yozib olamiz. 97-775-0242. 4-chi pozitsiya avtomat. Holati juda yaxshi. Oke, yangi beriladimi, berilmaydimi? Afarmileni ekan faqat. Xo'p. Salon. Bunda ham shu boyaga aytgandek ortishi narsasi yo'q, polika bor. Bo'ldi. Mashina juda yaxshi. Holati yaxshi mashinani. Xo'p. Oke, yana nima edi? Bu hammidi? Avtomat. Bu ham avtomat ekan. 2017-yil ekan. 90000 probeg. Kraskasi toza buni ham. 90000 probeg. Xo'p. Oke, men narxini aytmadingiz. 7700. Xo'p. Buni narxi 7700 ekan. Nech pul bo'lsa beramiz, bermaymiz? 7.5 ga beramiz. 7.5 beramiz. Buni narxi qanaqa? Bu 7300 ga beriladi. 7.5 so'raladi. 7.5 so'raladi, 7300 ga beriladi. Bu ham avtomat, 4-chi pozitsiya bu, ha? Mashina holati yaxshi.
90 92 Rabi. Koliki var mı ne ya? Juda yaxshi. Xo'p, keyingi mashinamiz bu mexaniki. Mexaniki 2018-yil 110 ming yurgan, kraskasi toza. 2-chi pozitsiya. Buni gazi bor ekan, metani bor ekan. Metan 3-chi pakalini. Xo'p. Mashinani sal dorodan olsam to'liqroq ko'rinadi sizlarga. Juda yaxshi. Moshinani ko'rinishi yaxshi. Urilmagan moshina baribir yaxshi ko'rinadi odamning ko'ziga. Xo'p, eshigida shunkasi borga o'xshadi. Eshigini ochilishi juda yaxshi. Juda yaxshi. Men hozir bitta sifatlari eshigini ochib yopdim baribirga. Ochilishi nisbatan boshqa sifatlarga qaraganda migrovkasi bor. Telefon nomeri yozib olamiz. 90-li 953-0002. Narx qanaqa edi buni? 6600 so'rashyapti. Meningcha 604-605 lar atrofida gaplashsa bo'ladi. Bugungi sana eslatib o'taman, 14-fevral. Mashina bozor narxi. Xo'p, keyingi Sparkimiz. Xo'p, 2-chi pozitsiya ekan bu. 1.5 2016 yil mashinani ko'rinishi a'lo darajada turibdi. Salonni ko'rsataman. Shuti bu eshiklar hammasi yaxshi ochilyapti bularniki. Anaqami deyman? Menimcha shunga qilingan eshiklari. Yo'q deylik, rovka bilmadim men. Tak, 123331 km yurgan. Mashinani probegi halol. Poliki bor har doimgidek. Shunkasi bor. Shunkasi bor ekan, o'ki buni. Shunkasi bor mashinani. Mashinani orqasi. Tak, difuzor 40-45 dollarlik atrofda turadi bu difuzor, yaxshi difuzor. Yon taraflari mashinani. Juda yaxshi holatda mashina. O'ki, narx qanaqa edi? 6400 so'ralyapti. Beradigan narximizni 6200 atrofida gaplashsa bo'ladi. Nomer yozib olamiz. 90-li 953-0002. Juda yaxshi. Keyingisi qaysi, o'ki? Bumi? Bumi deb. Bu 19 ming km turgan. Yangi bu. 7.5 ga beradi. Xo'p. 19-yilgi mashina. Yangi mashina degani 1000 km yurgan bu. 1000 km probeg emas degani bu. Top toza mashina 19-yil. Bu 16, bu 19. Juda yaxshi holatda mashina lekin. Juda chiroyli. Chiroyli, yangi bo'lgandan keyin chiroyli bo'ladi albatta. 1000 km yurgan, eng qizig'i 1000 km yurgan mashina. Tak. Pablosini yoqib ko'ramiz. 1031 km yurgan. Mashinani ko'rinishi, sostenasi juda yaxshi, yangi. Xo'p, telefon nomeri yozib olamiz. 90-li 953-0002. Bu bitta odam mashinasi. Xo'p, narx qanaqa edi, o'ki? 7.5 bo'lishi. Bo'lishi 7.5 ming deyishyapti. Bo'ladigan narxi 7.5 ming. Nega desangiz, mashina yangi. 1000 km yurgan mashina bu, haydalmagan mashina degani. Xo'p. O'ki, bu yamidi? Bu keyingi Sparkimiz bu. Keyingi Sparkimiz bunda ham difuzori bor. Bu difuzor sal eskirgan uje. Bu eskirib qopti deganim. Xo'p, yilini ko'ramiz. 2018 2 yevro mexaniki ravon ekan bu. 83 ming yurgan. Kraskasi bor ekan. Hozir qattiqligini bilamiz kraskasini. Ravon ko'rinishi yaxshi mashinani. Tikka turibdi motor qismi. Xo'p. O'ki, kraskasi qatta bor. Mana shu shopir eshigi bilan narvoy yo'q. Yon polnitsa bilan? Shopir eshigi deb, meningcha petno eshigi polnitsa. Shopir eshigi polnitsa bilan. Xo'p, birato'la salonni syomka qilib ketamiz.
Salonu yakışık. Bunun en kısığı yon tarafı polni kraske boyan. Yon tarafı. Bu ne kadar udar bulmayan bu maşinede. Bu anak. Nömer kardan gidiyoruz. 90'lı 953 0002 2 euro. Okey nar kanakı? 6200 soru alalım. 6200 soru şu anda 6200. Bunu gaplaşsa bo'ladi, telefon qilsanglar bo'ladi. Hozir akamlarning o'zlarida bir 10 tacha sifatlari bor ekan. Gaplaşsa bo'ladi. Yana bormi? Ha, burgerim. Bu yerdagi qaysi? Anumi. Ha, 1 2 3 4. Ha, qizilni oldik. Qizil tashqari 3 ta-da endi. Bu anu 3 ta. Uni oldimi? Oldingmi uni? Yo'q, uni olmadim. Yuring shona. Hop. 1.5 motor. 2012 yil 1 euro ekan. Kraskasi toza, mexaniki. 130 000 km urgan mashina toza. Mashinaning holati 5.5 so'raladi. Ideal desa bo'ladi. Mashinaning holati ideal. Juda yaxshi. Ideal degani ideal mashinaning holati. Haqiqatan ham ideal mashinaning holati. Bu 1 euro degani qaranglar. Eslatib o'taman. 1 yevroda oldi 2 oyni bo'ladi faqat nima deydi? Knopkali bo'ladi, mexanizm emas. Misirovka emas degani ham. Pablo qora bo'ladi. Kondisioneri bo'ladi. Kondisioneri bo'ladi. E'tibor beramiz. Yozda baribir odamni qiynaydigan narsa bu kondisioner. Kondisioneri bo'lsa mazza qilib yuradi odam. Xo'p, ahamiyat beramiz. Alicantara qo'yilgan. Bu ham qidatda 100 dollar atrofida qilishadi. Gidette 100 dolar atrofda qilishadi Alicantara. Juda yaxshi. Probegi 130445 km. Sifati yaxshi. Narx qanaqa? 5.5 so'rayapsizlar. Beradiganingiz 503ga berishadi. Nomer yozib olamiz. 97775-0242 mexaniki. Maslahat beraman shu mashinaning narxiga, sifati juda to'g'ri kelyapti. Probegi halolmi? Halol. Xo'p, keyingi sparkimiz 201. 260 ming, 2011, 1 motor. Petnosi bor ekan, 2-chi pozitsiya. 1 motor, 2-chi pozitsiya. Xo'p, mashina zavodskoy holatda. Ichini ovoz ko'rsataman, bitta orqasini ko'rsataman. 1 motor degani o'sha fari mandaqa bo'ladi. Mandaqa bo'lmaydi. 1 motorlikli o'z mandaqa chiqqan. Bu zavodskoy. Petnosini hozir bilamiz, qatida petnosi bor bu mashinani. Bitta salon. Xo'p. Merz deflektor qo'yilgan 12 10 dollar atrofida turadi. Nikkelda qo'yilgan. Mashinaga ichiga azgina mehr berilgan mashinaga. Kizotmuş 1834 kilometr yürüyen. Hop, okey. Katide, petlo. 3-4'te cayda var strasni. 3-4'te cayda var strasni udar bomegen. Fakat petlo, doğru mu? Allah arka butun. Allah arka butun. Telefon numarı yazalım size. 97775-0242. Hop, bu yanımızda da 10. yıl var ki. 3. pozitsiya 247 mi yürüyen. Parabegi halol. Motor 1.2. Bu ne? 1.2 motor. Ha, bu 1.2 li motor. Bu. Ha, 3-chi paysi. ABS-lari bor. Bu ani birinchi chiqqan ABS-li, birinchi ani Leader Spark bo'lgan mashina bo'ladi. Legendarni desa ham bo'ladi. Buni saloniga nega desanglar ahamiyat beradiraman hozir. Buni salonning ichi qizil bo'ladi, detallari. Mana hamma narsalari qizil bo'ladi. Rasi ishqiboz bo'lganman o'zim Sparkga mana mana shu detaliga birinchi chiqqan. O, qachon menda ham Spark bo'lar ekan deb Sparklarni uni haydab tashadi 4-ta 5-ta qilib. Alloh berardan qismasa hammaga ham. Probek. 247737. Okey. Tozami? Tozami? Ikkita oldi krilo, bitta oldi krilo. Bitta oldi krilo, petnosi bor mana bu tarafda. Keyin ikkita orqa krilo. Ha, ito. Ha, mana bunda sepilgan bu otga. Premyer, ha, mana shunda ro sepilgan. 15-larda bor ekan, balon 15-larda. E'tibor beringlar. Ko'pchilik Spark oladi, keyin 15 qo'yadi. A, bunda tayyor 15-lari bor. Tayyor. Mejikari yo'q. Minishga tayyor mashina.
Difuzor. Bilmadim qanday mashinasiga difuzor qo'yib chiqqanmiz. Sifatiga mana bu yoqqa. Ha, guli. Ha. Gap. Anaro darat 3 ta mashinasi hammasida bor. Bu 4-inchisi, gap yo'q. Mashinaga o'zlari tirichilik bo'lsa ham qarab olib chiqyaptilar, odamni minishiga tayyor qilib qo'yibdilar. Nomeri yozdinglarmi, yozmadinglarmi? Yana bir marta eslatib o'taman. 97-775-02-42. Rahmat sizlarga. Xo'p, okalada ikkita Spark bor ekan. Bu ham 20, i mana bu ham 20. Qaysi birini? Mana bundan ko'rsatib qoling. Probegi qanaqa oka bu 20 amrisini? Bittasini ko'rsatinglar. Probegi 3000. Ha, yangi, past yurmagan ekanda. Kraska ham yo'q, o'zan gaz ham qo'yilmagan. Narxi nechmi? Bu bo'lar 7.5 yapti, skechirdi. Narxi 7500, bozor narxi qildim o'zi. 7100 ishdi. 7100 ga bermadingiz. Telefonni berish 93-li 960 330 mashinani bitta ko'rsataman. Keyin narigisi ham qiziq bo'lsa, unisini ham ko'rsatib o'ramiz. Mana mashinaning holati. Abbos aka degan odam nima qildimda, Spark oluvdim. Hozir telefon qilib qoldilar, kamera uzildimi? Endi sizlarga buncha bilinmaydi bu narsa. Xo'p, mana mashinaning holati. Nexa ko'rayotdilar. Qimmat ekan u mashinalar bu yerda, qimmatroq ekan. Bunimcha sal chiqmayapti dedilar. Aytayotdilar, bozor narxi ko'tariladi degan gap bor deyotdilar. Lekin sizlar ham eshitgan bo'lsangiz kerak, Cobalt, Nexa 3, Spark hammasi to'xtadi bozor. Salonda to'xtadi. O'shaning hisobiga bozor ozgina ko'tariladi degan taxmin bor. Bu ham sizlarniki yoki? Bu qancha yurgan? Tormi 300 yurgan ekan, bu ham 2020 edi. Buni nechpi so'rayapsizlar aka? 7300. Buni 7300. Bozor bunga bir narsa dedimi? Bilmadim. Ha, tushunarli. Bu ham boyagi telefon nomeri? Ha, boyagi. Hozir bundan oldingi bergan telefonim, akani ikkala mashinalarni ko'rsatdim. Pashli narxi ham, probegi ham bir xil ekan. O'shanga ancha bitta yozug'i yetadi ikkalasiga ham. Mana shu chetida. Qani? Вот mana shu turgan yozuv. Bittasi ikkalasiga yetsa kerak. Chunki ikkalasi bir-biridan umuman pashti farqi yo'q ekan. Davom etinglar, undan ko'ra boshqa mashinalar ko'raylikchi. Keyingi Sparkimiz 2017-yil 156 000 yurgan. Mana kapotining ustiga sepilgan ekan. Ichiga umuman o'tmagan deyaptilar. 156 000 yurgan aytganimda. Kraska boshqa chiqatida yo'q. Mashinaning holati mana bunaqa. Orqasida odamlar turibdi, o'shanga uncha gaplasha olmayman, o'zlaridan eshitamiz qolgan. Bu ikkinchi paysizami yoki? Konteynerli. Nima, benzinda yuradi. Narxi nech pul? 6000 so'm. Narxi 6000 ekan, bozor narxi qildimi? Qildi, pastda. Ha, tushib berasizmi? Beraman. Telefon nomeringiz? 93-005-80-40. Telefonlari 93-005-80-40 bo'ldi aka. I mobovoda okada bitta mana 19 ham bor, buni ko'rsatmayman. Ha, buni 4-inchi paketlarida gazi ham bor aka. Va ko'rsatora qolinglar. 19-yil probegi qanaqa edi? 76000. 19-yil 76000 yurgan, kraskasi? Toza. Kraska yo'q. 76000 yurgan, 4-inchi paketlarida gazi bor aka. Bu narxi nech bu aka? 6800. Narxi 6800. Bunda ham ko'radan joyi bor. Ha, bunda ham shunaqa. 6800. Narxini kelishsangiz bo'ladi. Gaz balonlari tayyor ekan. Telefon o'sha. Ko'rsataman keyingi mashinalarga. Xuddi o'sha men olgan mashinadan ekan mana bu. Men faqat oqini oldim, bu standoy ekan. 2010-yil 210 000 yurgan ekan o'ziniki deyaptilar. Keyin nimasi qoldi? 2010 210 000 yurgan avtomat korobkada. 5000 deyaptilar narxini. Bozor narx qilmadim aka o'zi. 47 qildi bermadim. 4700 gami? 4700 ga berilmagan mashina. 210 000 yurgan. Kraskasi qanaqa dedingiz? Krilo eshigi ichiga o'tmagan. Krilo bilan eshigini ichiga o'tmagani bor ekan. Benzinda yuradi mashina. Telefon nomeringiz? 90. Telefonlari 90li
951. 951. 3006. 3006. Ha, o keyin afal menami, kenga berasmi? Shahar bo'lsa beramiz, obris vodiy bo'lsa. Tushunarli. Toshkent bo'lsa, generalni davrimiz qolsa bo'lar ekan. Men lekin afal meni qildim, u chunki ilojim yo'q edi. 01 masidi meniki, 30 ni Samarqand mashinasini oldim. İ ben 4.5 ming olgan bo'lsam, akam 4300 deyaptilar. Xullas 951 3006. Bemalol telefonlashib mashina. Men lekin haydadim, menga yoqdi mashina. Bir motor bo'lsa ham yaxshi tortar ekan. Jaz gunchi emas u, ana 1.5 laga o'xshab, normal. Ma'lumot uchun 7800 ga sotilibdi. 19 23 ming yurgan. 7800 ga sotilgan. Keyingi mashinamizni 2018-yilda 2018 sentyabr oyiniki deyaptilar. 100 ming yurgan ekan, avtomat korobka mashina, 4-chi pozitsiyada, to'g'rimi? Polniy fuli. Spark fuli bo'ladi. 2018 yilda. Hozir anti bitta shunaqasini sotilgan. U mexanikami qaraman mana, okilar. O'zi mashinada ko'rsatadigan joy nima uchun o'zi yo'q, hamma narsasi radnoy. Narxi bilan telefon nomeri olsak bo'ldi, demanimchi. Narxi nechta bo'lar ekan buni? 702 bo'lishi bozor narx qildimi bu narsa bo'ldimi o'zi? Yo'q. Hozircha jim. Telefon nomeringiz? 99. Telefonlari 99li 514 4455. 99li 514 4455. Xo'p, rahmat. Keyingi Sparkimizni 2013-yil 280 ming yurgan, mana hamta bor. 94li 659 7640. Telefon. Mashina birinchi pozitsiya ekan. Bu birlida anaqa bo'ladi, nima? Oynalari mexanika bo'ladi, bilasizmi? Kanseleri bo'lmaydi bunda keyin. Mana oynalari men aytgandim, anaqa mexanika. Kraskasi qanaqa oki? 10-20% deymizmi? 10-20% yo bironta detallami? Eshikda kraskasi bor. Xo'p. Birinchi pozitsiya. Narxi necha pul aka? 5. Narxi 5000. Bozor narx qildimi o'zi? Bozor narx qildim. 4.5. 4.5 ga bermadingiz-da. Tepasi bo'lsa gaplashsa bo'lar ekan-da, to'g'rimi? Bu yoki afarmeni generalni davernis bo'ladimi? Faqat afarmeni. Yana nimasi qoldi? Bo'ldi, shu hammasini berdik. Mashinani ko'rdingiz-da. Qiziq bo'lsa telefon qilsangiz, ko'rsatsangiz bo'ladi. Keyingi Sparkimizni 2015-yil 125 ming yurgan ekan. Mashina benzinda ekan-da. Mashina holati yaxshi. Mana bu yerda avtomat korobka aytmoqchi, bir motorli ham, bir korobkasi mana shunaqa bo'lar ekan. Mana mancha tushunib qolganman, o'shani Sparkligi bitta qarab bilyapman. Oldi korobkasini bitta qarasam ham farqiga bormasdimi, yilini so'rardim. Birlikde bu bir motor, bir motor mu, mana shunaqa derkan, men ham yaqinda o'zim oldim-da. Xullas kalom bu 2015-yil 126 ming yurgan, kraskasi qanaqa? Kapot ekranda bor, orqa eshik kalinka petno. Orqa eshik kalinka petno dedingiz, kapotda? Ekranda. Ekraningiz qatida o'ki? Ha, xullas bor. Narxi? 5000. Narxi 5500. Bozor narx qildimi o'ki o'zi? 50. 5200 ga berilmadi. Nali. Telefon nomeringiz? 99. 99li 721 4240. Delfin. Chiroyli rangi. Simiga tegib ketdim, zarat ketib qo'ydim-da. Hop, keyingi Sparkimiz oq, nechinchi yil? 2013-yil, probegi 190 ming yurgan, kraskasi? Krilo kapotida bor ekan, gaz? Benzin yuradi, gazi yo'q. Narxi? Narxi 5300, bozor narx qildimi o'ki? 4800 ga bermadim. 4800 ga berilmagan mashina. Telefon nomeringiz? 93 538 13 13 33. 538 13 33. Ona mana shunaqa holatda. Ichini ham ko'rsataman.
Bunisi endi o'sha mexaniki konditsioneri bor. O'ynalari ham knopka, yo'q, 1, yo'q, 2 yo 3-chi pozitsiyada bu endi. Mana diskelarda turibdi. Davom etamiz kengilariga. Xo'p, kengi mashinamiz 2017-yil ekan, 114 ming yurgan, 1.2 motorligi, endi 17 shunaqa bo'ladi o'zi. 99li 867 33 10. Mana mana bu 1.2. Mashinada gaz ko'rmayman, benzin yurar ekan. Kraskasi qatidoki yo'qmi? Qolgan joyi but-but. Bu ham unaqa qo'rqinchli narsa emas. Ko'rib turdinglar o'zingizlar. Qatini ko'rsatganlarini. Konditsioneri bor ekan mashinani. Buni 2-chi yo 3-chi pozitsiya deb ham. 3mi? 3-chi pozitsiya mashina. Mashina benzin yuradi. Kraskani etdik. Chixol poliklari yechib qo'yilgan. Mana bu yerda hamma narsasi bor ekan. O'zingizlarga beriladi. Anaqasini aytinglar, narxini o'ki. 6400. Narxi 6400 so'ralayotgan ekan. Bozor narx qildimi? 6 qildi bermadi. 6200 bo'lsa bermadi. Narxi 6 ga berilmagan, 6200 bo'lsa bo'lishi berib yuborar ekanlar. Telefon nomerlarini aytdim, narida ko'rsatilgandi. Mashina 2017 bo'lganiga juda tetik, oldi oblisovkalari ham bunaqa narsalar qilingan ekan. Shu ko'ringlar. Telefonlashib o'zingizga kelishsangiz bo'ladi, faqat kunduz kuni. Oka rahmat. Assalomu alaykum yana bir bor. Aytmoqchi bo'layotganim, bugun 14-fevral bugun. Agar videoni kechroq ko'rayotgan bo'lsangiz, kengroq bir 30-mart, aprel, may, balki aprildan keyin ko'rayotgan bo'lsangiz, men bilmayman. Xullas, mashinalar sotilgan bo'lishi mumkin. Okeylar, iltimos sizlarga. Egalarini bezovta qilib qo'ymaylik. Shuning uchun agar sizlarga mana shu mashinalar qiziq bo'lsa, sergilikda mashina kanalga podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroqchasini ham zvonokka bosib qo'ysangiz, sizlarga video qo'yilishi bilan boradi, ko'rasizlar. Marhamat, sotib olishingiz mumkin. Shu kattakon rahmat, o'tkazayotgan vaqtingizga rozi bo'linglar, biz davom etamiz. Xo'p, bo'lmasam tugatdik bizni. Menimcha bugun ko'p spark olindi. Bozordagi pashti ancha-muncha, o'zi bozor sotdik. Hamma sparki oldingiz degan bo'ladi. Sotdik bo'ldi. 4.33 minut. Ancha-muncha spark olindi. Hozir Nexus 3 bilan ko'p o'tgan ulguraylik deyapmiz. Undan ham yozgina video qilsak, shu bilan ketamiz. Bunga rasa qizil sparklar bor ichida, ko'ringlar sizlar chetdan. Qiziqi bor. Bu video oxiriga tushadi-ku. Ha, baribir. Qiziq mashinalar juda ko'p deb oladigan. Bo'pti, sog' bo'linglar. Kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, videolarni baholanglar, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Spark olmoqchi bo'lgan tanish bilishlar bo'lsa, jo'natib yuboringlar. Kattakon rahmat.